Assalomu alaykum. 2026-yilda bir xona uyga parda necha pulga chiqadi va 2026-yilda pardalarni narxlari bilan sizlarni tanishtirib chiqaman. Agar videomiz qiziq bo'lsa, bitta-bitta like bosib, obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, sizlarga har kuni yangi videolar qo'yib, parda sohasida nima ishinglar bo'lsa, Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha bitirib beramiz. Hozirgi kunda ходовой sotyapti turgan materiallarimizdan mehmonxona, yotoqxona, oddiy xonalarga ham ishlatsanglar bo'laveradi. Ходовой sotib turgan materialimiz Jakarta, расцветка lari bor, bemalol ko'rishinglar mumkin. Bularimizni 1 metrini bozorda 45 ming, 50 ming, 40 ming sotishyapti har xil. Bemalol o'zimizga aloqaga chiqsanglar, uylarga borib o'lchab kelib tikib ham beramiz. 30 ming so'mdan qilib beramiz. Оптом joyi mana shu yerda bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Undan tashqari Jakartani har xil gullari bor. Bundan tashqari mana ko'rishinglar mumkin tilla ranglari hozirda moda bo'lib, zo'r sotilyapti turgan ranglari. Buni yana ilinmagan boshqa ranglari ham bor. Aytgan ranginglarda topib beramiz, Xudo xolasa, imkon qadar. Keyingi materialimiz Chanel materialimiz bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Ikki tarafi ham bir xil material. Sifati rosa ham zo'r, bo'yiga ham eniga ham cho'zilib ketmaydigan material. Bularimizni 1 metrini bo'yi 280 ga 3 metr, standart 3 bo'ladi, 280 kaltarog'i. 1 metrini atiga 45 ming so'mdan qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Shu kommentariyada nomerim bor. Описание da nomerim ham bor. Undan tashqari Chanelimizni ham har xil ranglari bor. Mehmonxonalarga hozir ko'p chevar opalarimiz ishlayapti. Aytgancha, tikuvchi chevar opalarimizni ham hamkorlikka chaqiramiz. Bemalol kelib biz bilan ishlasanglar bo'ladi. Chevarlarga ham отдельный sovg'alari bor, Xudo xohlasa. Keyingisi sifatliroq Chanel materialimiz, qalinroq material, ya'ni qalin bo'ladi, xameleon o'zgaruvchan bo'ladi ranglari. Ko'rishinglar mumkin, складка lar umuman sinmaydi. Zo'r chiqib beradi ishlaringiz. Buni ham расцветка lari bor. Bularimizni, opalar, akalar, narxiga bitta like bosib qo'yasizlar. Xo'p, 65 ming so'mdan qilib beraman, cheklanmagan miqdorda xameleon Chanel. Bemalol kelaverasizlar. Keyingi materialimiz yotoqxonalar uchun bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Bunisi yangi keldi. Hali, Xudo xolasa, ko'pchilik qilib tashlagan parda emas. Mana ranglari bor buni ham. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Sifatiga вообще gap yo'q. Bitta like bosib qo'yasizlar. Narxi 140 ming so'm. To'g'richa qimmat, lekin sifati shunga yarasha. Materiali o'ta pishiq narsa. O'zimizni jaydaricha maza qilib ishlatadigan material. Undan tashqari mehmonxonalarimiz uchun shunaqa gulli parterlarimiz bor. Buni bo'yi 330 ga, eni 3 metr 280 bo'ladi. Shu bitta derazaga tushadi. Bunimizni narxi 1 metri bo'yiga o'lchanadi 200 ming so'm, kami bor, kelishtirib beraman. Narxlar haqida kommentariyaga fikringlar yozib ketinglar. Hayotbek arzon yoki Hayotbek qimmat, nimaga buning qimmat deb kommentariyada fikringlar yozib ketsanglar bo'ladi. Opalar, undan tashqari qanaqa gulli pombarxtlarimiz kelgan Turkiya. Endi buni nomi Verona deb qo'yadi. Ko'rishinglar mumkin ranglarini. Блеск i ham zo'r yaltirab beradi. Tilla ranglari. Bularimizni metrini atiga 50 ming so'mdan qilib qo'yganmiz. Shoshilib заказ bersanglar bo'ladi. Olib keladi. Keyingi materialimiz ipak kadifelar bo'ladi. Mehmonxonalaringlar uchun, sepilar uchun. Keyin akalar, bitta opalarim, bizga Rossiyadan, ular chet eldan turib ham заказ qilsanglar bo'ladi. Bitta telefon bilan WhatsApp nomerlarimiz bor. O'zimiz vodiy bo'ylab uylarga borib o'lchab va o'rnatib beramiz. Tikuvchi xizmatlarimiz ham bor. 1 metr pardani chevarlarimiz 10 ming, 8 ming so'mdan tikib, uylarga olib borib ilib o'rnatib beramiz. Karniz qatirish xizmatlari ham o'zimizda bor. Xullas, pardaga oid qanaqa savolinglar bo'lsa, bemalol o'zimga aytsanglar bo'ladi. Ipak kadifelarimiz 130 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Undan tashqari bunaqa gulli panolarimiz ham bor. Bularni narxini sizlarga скидка da kelishtirib, chiroyli qilib beraman bularga. Keyin gobelin pardalarimiz bor. Bularimiz metri 220 mingdan, eng qimmati 250 minggacha, arzonroqlari 170 ming, 180 mingdan ham topib beramiz. Yangilik mehmonxonaga parterlarimiz kelgan. Bularimiz 250 mingdan. Kelinglar, opa, assalomu alaykum.